Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed sadiqal va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala ibadetlerimiz hususunda kabul kıyam olsun. Bugün inşallah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin suyukli ayollardan bugün bu ümmetin en bilimden alime ayollardan bugün en köp hadis rivayet kıyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in habibası Ayşe bint Ebu Bekir Sıddik radıyallahu anhuma hakkında sohbet kılamız. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ebu Bekir Sıddik radıyallahu anhu'nun kızı Ayşe radıyallahu anha. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayalı Ayşe anamız hakkındaki sözünü Havla binti Hakim'ni hikayesi bilen başlayımız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Havla binti Hakim radıyallahu anh'ını Ebu Bekir Sıddik radıyallahu anh'ının üyüge yubardı. Ayşe radıyallahu anh'ını Resulullah'ki soruştaki üçün. Buradalar nikah kişilerini birbirine yakınlaştırdı. Kabileler, aileler, nasıl nasablar, bana şu nikah, mübarek, alaka tüfeğiyle birbirine yakın buladı. Ve bana şu alaka eng muqaddas aloqalardan hisoblanadi. Havla binti Hakim shunday deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning uyiga yubordi. Men ularning uyiga bordim. Uyda Ummu Rummonni topdim. Oysha onamizning onasi. Men unga Alloh taolo sizlarning uyingizga xayriyat va barakani yog'dirdi dedim. Ummu Rummon qanday qilib dedi? Ayşe'ni öz nikahıge soruş için Resulullah beni sizlerinin üyünüzü yubardı dedi. Kimin namıdan sal çok gel yaptı? Kimin namıdan? Kimi üyüge? Siddiq üyüge. Peygamberlerden keyin yerini basken en afzal insan Ebu Bekir Siddiq'nin üyüge. Buradalar Siddiq makamı Nabi'den keyingi orunda turadigan makam. Resul, Nabi ve Siddiq. Birodarlar, agar Alloh taolo ikkita oilani bir-biriga qarindosh bo'lib qolishligiga siz bilan bizni agar sabab qilsa, demak bizga xayriyatni ravo ko'ribdi. Ikkita musulmonda birlashib, musulmon bo'lgan oilani barpo qilishiga biz sabab bo'lgan bo'lsak va mana shu birlashgan oila, mana shu paydo bo'lgan oila islomda, iymonda e'tiqod tashlaydigan bo'lsa, shu oilani qoyim bo'lishiga sabab bo'lganlarga ulug' ajr bor. Payg'ambarimiz aytadilar İmom Buxoriyning sahihlaridan Man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Kim yaxshi shafaatga, bir yaxshi ishga shafaatchilik qilsa, bas unga shu ishdan nasiba bor dedi. Demek bir yigit bir qizni, musulmon kishilarni farzandlarini nikohlanishiga sabab bo'lib qolsak, albatta bu katta savob bo'ladi va mana shu savobdan siz bilan bizga ham ulush bor. Birodarlar, mana shu oilaga sabab bo'ldik. Mehr muhabbat hukm surdi o'rtasida, iymoniy aloqalar hukm surdi ularning o'rtasida. Bularning o'rtasida bir musulmon farzandlar dunyoga keldi. Ulg'aydi ular, yosh katta oldi. Ichidan olim, fozillar chiqdi, ummatga xizmat qiladigan solih kishilar chiqdi. Shularni qilgan ishlaridan, savoblaridan siz bilan bizga ham ajr bo'ladi. O'sha uchun qo'y, ochqonni tinch quloqim jim yure degan gap birodalar, shaytonning gapi. Modomiki bir-biriga xaridor bo'layotgan oilalarda salohiyatli ekanligini bilasizmi? Modomiki mana shu ishda xayriyat umid qilinishi mumkinligini ko'ryapsizmi? G'aybni Alloh biladi. Yaxshi niyat bilan hissamizni qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Faras qiling, shu oila barpo bo'ldi. 4 o'g'il, 4 qiz ko'rdi. 8 ta bola. Bular ham 10 yil, 20 yil o'tib turib yana ko'paydi. Bilasizmi, kim ko'payapti? Muhammad aleyhisselamın ümmeti köpeği yaptı. Resulullah, üyleniler, köpeğiler, zira men sizlerine kıyamet günü de köplüğünüz bilen fahırlanamın degen. Siz Resulullah'ın fahırlanışı sabab oladığın iştikli yapsız. Demek ki birader kol izden kese, iki de Müslümanını birbirine karındaş bu kalışı gitsizlik koşun. Min afzali şefaati en taşfa bayna ifneyni fi nikah. Resulullah dediler, şefaatinin en afzali nikohda ikki odamning o'rtasida shafoatchilik qilish. Yana asarlarda keltiriladiki,
yangi oilani qurilishiga harakat qilib bosgan har bir qadami uchun, aytgan har bir so'zi uchun bir yillik ibodatni ajri beriladi. Asarlarda shunday deyiladi. Shuning uchun musulmon odamlarning ishiga, musulmonlarning oilasi, musulmon oila paydo bo'lishligiga beparvo bo'lmaslik kerak. Payg'ambarimiz aytadilar: "Al-muslimu idza kana muhalitan nas, muhalitan nas va yasbir ala adahum khayrun min al-muslimi alladhi la yukhalitu an-nasa va la yasbiru ala adahum." Shunaqa odamlar bor. Jamiyatga qo'shilishni xohlamaydi. Yolg'izlikni yaxshi ko'radi. Odam suymaydi. Rasululloh aytibdilar, musulmon kishi odamlarni ichida aralashib yurib, ularning aziyatlarga sabr qilishi, odamlarning ichiga aralashmasdan ularni aziyatlarga sabr qilmagandan yaxshiroq deyapti. Bir odam bor, aralashib yuradi, sabr qiladi, foyda keltiradi, chidaydi. Mana shu odam yaxshi, o'zini ajratib olgan, o'zini ila huzurni o'ylaydigan odamdan ko'ra. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning uyiga sovchi keldi. Birodar, agar qizingizga xardor bo'lib kelgan yigit, masalan, olim bo'lsa, ilmdor bo'lsa yoki doktor bo'lsa, fazilata qizingizni berasizda, timmay gapirasiz kuyov bolangizga doktorligini, kuyov bolangizga xirurgligini, kuyov bolangizga ilmligini, olimligini, fozilligini timmay gapirasiz. Endi agar bu kuyov Sayyidul Xalq, rahmatan lil alamin, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bo'lsa-chi? Albatta, Muhammad alayhisalomni Siddiqning xonadoniga kuyov bo'lishi Siddiq oilasi uchun juda ham katta sharaf edi. Umr ummon Havla binti Hakimga kutib turing dedi, Abu Bakr hozir keladi dedi. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu keldi. Shunda Abu Bakrga qarab Havla: "Ey Abu Bakr, Alloh sizlarning uyingizga xayriyat va barakani yog'dirdi" dedi. Oishani so'rab o'ziga: "Meni yubordi sizga" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning maqomi juda ham baland, birodarlar. Abu Bakr Siddiq juda ham yaxshi biladi buni. Rasulullohga ayol bo'lishlikka Oyisha loyiqmikin dedi. Axir Muhammad alayhisalom meni birodarim-ku dedi. Havla Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga qaytib borib so'zini yetkizdi. Rasululloh aytdi: "Irji'i ilayhi faquli lahu ana akhuka va anta akhi fil islam va ibnatuka tasluhu li faraja'at." Bu hadis Imom Ahmaddan. Rasulullohga bu so'zni yetkizganida payg'ambarimiz alayhisalom: "Ularni oldiga qaytib borib ayting. Men sizning birodaringizman. Siz ham mening islomdagi birodarimsiz. Qizingiz menga ayol bo'lishiga yaraydi, ya'ni xotin bo'lishi mumkin menga" dedi. Havla aytadi roziyallohu anhu: "Abu Bakrning uyiga kelib Rasulullohning bu so'zini yetkizdim." Abu Bakr quloq solib turib: "Men qaytib kelguncha kutib turing" dedi da chiqib ketdi ko'chaga. Abu Bakrning ayoli Havlaga tushuntirdi. Mut'im ibn Adi dedi: "Oyishani o'zini o'g'li Zubayrga so'rab kelgan edi uyimizga, xarador bo'lgan edi. Vallohi Abu Bakr va'da berib hali birovga xilof qilmagan edi" dedi. Haqiqatan Mut'im ibn Adi o'g'li Zubayrga oshonamizni nikohlamoqchi edi. Abu Bakr Siddiq Mut'imning talabini eshitdi-da innamagan edi. Sukut qilgan edi. Ha ham demagan edi, yo'q ham demagan edi. Endi innamagandan keyin bu javob nimaga o'xshaydi? Rozilikka o'xshaydi. Endi mana shu masalani hal qilmasdan turib Abu Bakr payg'ambarimizga ha deb ayta olmaydi. Chunki narigilar xuddi bizga va'da bergan deb ishonib qolgan. Endi Zubayr ibn Mut'im ibn Adini Muhammad rasulullohga tenglab bo'ladimi? Abu Bakr Siddiq Rasululloh Oyishani so'rashligini bir o'ylab ham ko'rmagan edi, tasavvur ham qilib ko'rmagan edi. Bunandaqa imkoniyatni qo'ldan boy berishni xohlamas edi. Tasavvur qiling, qanchalik endi harakatda bo'ldi. Endi agar sovchilar kelsa uyingizga, ularga chiroyli muomala qilib jo'natsangiz, demak, bizga moyilligi bor ekan deydida, bu narsani rizo degan ma'noda qabul qiladi. Mutim ham shunaqa deb o'ylagan edi. Abu Bakr Siddiq ishni paysalga solmasdan to'g'ri Mut'im ibn Adiyning uyiga bordi. Uyiga kirganida Mut'imning yonida xotini ham turgan edi. Ayol Abu Bakrga qarab turib: "Ey Ibn Abi Quhofa, agar biz o'g'limizni seni qizingga uylab qo'ysak,
bizi oğlumuzu yiyem, özünü dininge apkir olar mı ki insan dedi. Yani sen bilen kudu bu mahçımız ile ki muamma var. Küyakı versek sen hem Müslüman olar mı ki insan bizi oğlumuzu dedi. Bizi zamanımız diyem erkeklerge tike yapar adıyan ayollar var. Yanı da eğri bop durup hem gaplaşıp koyar adı. Yani gaplaşıp koyar. Çünkü şu gaplaşıdaki adatlanıp koyar ve küşlü yapar adı bundan göre. Tektörün dedi. Tektörün dedi. Abu Bakr roziyallohu anhu qarang qanaqa oliy janob odam bo'lgan. Bu ayolga qarab ham qo'ymadi, parvo ham qilmadi. Eriga qarab turib, nima deyapti bu dedi. Agar meni qizimga o'g'lingni uylantirib qo'ysang, seni o'g'ling meni dinimga o'tib ketadi deb qo'rqasanmi rostdan dedi. Mutima aytdi, bu shuna deyapti-yu dedi. Ya'ni ayolining so'zini quvvatladi, chindan ham xavotiri bor edi. Demak, boyaga kelishuv yo'q, o'zi kelishuv yo'q edi. Mana shu gapdan keyin o'rtada hech qanday kelishuv, aloqa yo'qligi ma'lum bo'ldi. Abu Bakr yelkasidan yuk tushib, katta tashvishini qoldirib, Mut'im ibn Adiyni uydan chiqdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu uyiga keldida, havlaga Rasulullohni chaqiring dedi. Chunki u davrlarda arablarning odatiga ko'ra xotib maktubani uyiga o'zi kelish kerak edi. Sahobiyalarning hayotini o'qirkanmiz. Bir sahoba ayolni payg'ambarimiz aytgan so'zi e'tiborimizni tortadi. Bu ayolni 5 ta bolasi bor. Eri o'tgan, beva ayol, 5 ta bolasi bilan. Rasululloh mana shu ayolga xaridor bo'ldi. Bu ayolga Rasulullohning juft haloli bo'lishlik sharaf taklif qilindi. Mu'minlarning onasi bo'lishlik sharafi taklif qilindi. Qaysi ayol rahmatan lil alamin bo'lgan Muhammad alayhisalomga zavjai mutohhara bo'lishini xohlamaydi. Hamma ayol xohlaydi. Ammo bu ayol nima dedi? Ya Rasululloh, meni 5 ta bolam bor. Agar ularni xizmatini qilaman desam, sizni xizmatingizni qila olmay qolaman. Agar sizni xizmatingizni qilay desam, ularni rioya qila olmay qolaman. Ikkala holatda ham men zulm qilib qo'ygan bo'laman deb payg'ambarimizga uzr aytdi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: Yarhamukillah, inna khayra nisa rakibna a'jaz al-ibil, salihu nisa'i Quraysh, ahnahu ala waladin fi sigar va ar'ahu ala ba'li bi ridati yad. Diqqat qilinglar. Bu ayollarimiz yaxshilab eshitish kerak bo'lgan narsa. Rasululloh aytdilar, Quraysh ayollari tuya minadigan ayollarning yaxshirog'i, ya'ni sahroya badaviy arablarning ayollarining ichida Qurayshda ayollari yaxshi ayollar. Ular bolaga mehribonrog'i va eriga molini tejab ishlatishda g'amxo'rrog'i dedi. Bolaga mehribonrog'i, eriga g'amxo'rrog'i. O'tgan darslarimizda aytildi. Ayyuma amratin qa'adat ala bayti avladiha fahiya ma'iya fil janna. Anas roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi, Jomiyus Sag'irdan. Rasululloh aytdilar, qaysi bir ayol bolalarining uyida o'tursa, bas u jannatda men bilan birga bo'ladi. Qaysi bir ayol bolalarining uyida o'tursa, shularni tarbiyasi bilan jannatda men bilan bo'ladi. Desek, endi kimdir aytish mumkin ayollarda, nima endi uyda o'tirishim kerakmi ko'cha chiqmasdan? Men ham dunyoni ko'rgim keladi, men ham ko'chalarda yurgim keladi. Desa aytamiz, bemalol yuravering. Bemalol yuravering, ko'chalarda gezing. Yana kimlargadir o'xshamoqchi bo'lsangiz, o'shlarga o'xshab yuring. Farzandlar bir gap bo'lar, ular ham bir katta bo'lib qolar, umringiz uyda o'tib ketmasin deymiz. Payg'ambarimizning bu hadisi musulmonlarga aytilgan deymiz. Siz bilganingizni qiling deb aytamiz. Bu hadislar kimlarga aytilgan? Muslim opa-singillarimizga aytgan. Qolganlar bilganini qilaversin. Shuning uchun birodarlar, ayol kishi, qaysi bir ayol kishi ona bo'lgan bo'lsa, farzandlarini tarbiyasini chiroyli qilsa, kiyim kechagi ovqatini chiroyli qilsa, tozaligiga rioya qilsa, tarbiyasi bilan shug'ullansa, balog'atga yetib komil inson bo'lguncha farzandlarini xizmatida qoyim bo'lsa, bu ayolning maqomi, makonati oliy bo'ladi. Uyida o'tirgan ayol afzal bo'ladi ming marta. Hatto ayrim erkaklardan baland bo'ladi maqomi. Qaranglar, hikmat. Har bitta odam
Alloh uni qaysi ishga qo'ygan bo'lsa, mana shu ishni ustida zo'r ibodat qilishligi kerak. Alloh taolo bir ayolni ona bo'lish baxtiga muyassar qildi. Onani eng ulug' ibodati bilasizlarmi nima? Farzandlarini tarbiyasi. Alloh taolo bir bandani boy qildi, boylik maqomiga qo'ydi. Bu boyni eng ulug' ibodati bilasizlarmi nima? Molini haq yo'lida sarf qilishligi. Alloh taolo bir kishini boshliq qildi. Bu kishini qiladigan eng ulug' ibodati bilasizmi nima? Odamlarning o'rtasida adolatni qoyim qilishligi. Alloh taolo bir bandaga ilm berdi. Bu ilm egasini qiladigan eng ulug' ibodati bilasizmi nima? Tasbih o'dir o'tirishmas. Nima? Odamlarga ilmni tarqatishlik. Demak, sizga Alloh taolo nimani bergan bo'lsa, qaysi holatga sizni qoyim qilgan bo'lsa, shu ishni Alloh taoloni ibodatini zo'r qilib qilishlik kerak. Bir doktor var, tasavvur qiling. Bir doktor var, qo'lida 20 30 ta kasali var. Endi shu doktor kechasi bilan uxlamasdan qiyomillayilda turdi. Uxlamadi. Ertaman uyqusirab ishga bordi. Kallasi joyida emas. Ishini zo'r bajara oladimi? Demak, bu tabibni qiladigan eng zo'r ishi uxlab, aql hushini yig'ib, kasallarni zo'r muolaja qilishi. Bu uchun kechasi namoz o'qishlik nafil bo'ladi. Chunki nafil ishni qilsa, yelkasidagi farz, vojib birinchi darajali ish chekida qolib qoladigan bo'lsa, naflni qilishligi to'g'ri bo'lmaydi. Mehmon kelib qoldi yuzga. Birinchi ish nima? Uni ikrom qilish, ovqat tayyorlash, sharob tayyorlash, qolsa yotog'iga joy qilib berishlik. Otangiz kasal bo'lib qoldi. Birinchi ish nima? O'g'lingiz imtihonga tayyorgarlik ko'ryapti. Madrasadami, jamiyadami, kirish imtihoni yoki bitirish imtihoni. Sizni qiladigan ishingiz nima birinchi o'rinda shu yerda, ota sifatida yoki ona sifatida. Shu bolaga imtihonga tayyorgarlik qilishiga sharoit yaratib berish. Har bitta holatda o'zida qilinadigan birinchi o'rindagi ish bo'ladi. Bitta ish mutlaq birinchi o'rinda turmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning uyiga keldi. Abu Bakr Siddiq Oysha roziyallohu anhuni Muhammad alayhissalomga nikohlab berdi. Bu vaqtda Oysha onamizning yoshi yo 6 yo 7 deydi. Tabiiy bu er-xotin aloqasi bo'lgani yo'q. Bu faqat nikoh ahdi, nikoh ahdi edi xolos. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga bergan mahr 500 dirham qilib belgilandi. Hadisha onamiz mahr oldimi? Oysha onamiz mahr oldimi? Kuyov bola kim? Kelinlar kim? Hadisha va Oysha roziyallohu anhu najmai. Shular mahr olyapti. Agar kechib qo'yishlik bo'lsa Rasululloh loyiroq emasmi ko'ylarda ichida yer yuzida? Bir ayol kechasi bilan qiyomillayilda turdi. Kechasi bilan Qur'on tilovatida turdi. Zikrda turdi, tasbih aytdi, tahlil aytdi. Saharga borib bandotini o'qidi, yopot yotib uxlab qoldi. Bolalar turish kerak, kiyinish kerak, ovqatlanishni kerak, madrasaga, maktabiga jo'natish kerak. Yotibdi yana. Men kechasi qiyomillayda turganman. Bolalar bugun o'zlar deblab ketaveringlar dedi. Yana bitta ayol kechasi bilan uxladi, ertaman turib bomdotini o'qidi, choy tayyorladi, bolalarni kiyim-kechagini tayyorlab, kiyintirib, yedirib, ichirib jo'natib yubordi, kirib borib uxladi. Qaysi ayol deshi to'g'ri? Yo'q. Nimaga kechasi namoz o'qishlik to'g'ri emasmi? Ha, birodarlar, bu amalda farzi bor, nafili bor, vojibi bor, mandubi bor. Siz farz bo'lgan, vojib bo'lgan birinchi ishingizni qoldirib qo'yib turib, nafil bilan ovora ekan bo'lsangiz, noto'g'ri ish qilyapsiz. Bu ayolda birinchi ishi nima edi? Erini tarbiyasi, farzandlarini tarbiyasi, oilani xizmati edi. Nima deylar? Nimani tuzataylik? Sizning ishingiz xotinni boqish edi, bolalarni tarbiya qilish edi. Qayerda yuribsan, nima qilyapsan, kim bilan yuribsan deyishga, bolangiz kim bilan yuribdi, nima yeyapti, nima tirishchilik qilyapti? Siz birinchi vojibni, birinchi farzni tarkib qo'yapsiz. Bizga yoqmayotganiga uchun shunaqa demayapmiz. Shariat shunaqa. Menda bir dinor bor dedi Rasululloh dedi bittasi. O'zingga sarfla dedi. Yana bir dinor bor dedi. Xotiningga sarfla dedi. Yana bir dinor bor dedi. Xizmatchingga sarfla dedi. Yana bir dinor bor dedi. O'zing bilasan dedi. Ehson qilib demadi. Chunki ihson qilishlik nafil edi. Ammo boyagi to'rttasiga sarf qilishlik yelkasidagi vojib edi.
Ayşe raziyallahu anh'a Banu Tim urug'u denedi. Banu Tim urug'u Kureyş arasında kerem, şicaat, amanatdarlik, doğru fikir ve ayollarga lütf bilen muamele kıladigen kavm sıfatı meşgul bo'lgan edi. Aileler var. Kızlarga lütf bilen muamele kılınadı. Kızlar aziz, muhtarama, mükerreme bo'ladi bu ailelerde. Yani aileler var. Kız bolaga oğlu va yaqigandan ko'ra qattiqroq muomala qilinadi. Xuddi xizmatkorga qulga cho'ri yaqigandek muomala qilinadi. Bizda yo'qmi shu narsa? Chunki zaifalarga hurmat bilan muomala qilishlik karim axloq egalarining qo'lidan keladi. Birodarlar, shuni o'lchovlar bor-da. Agar shu o'lchovlarga amal qilinsa, oila saodatli bo'ladi. Onasi bilan yashaydigan bitta o'g'il xotiniga kir mashina olib berdi. Enasidan eshitdi eshitadiganini. Pulni isrof qilganligi, bu kelinga bu narsani zararli joyi yo'qligi. Ertasi kuni shu ayolni qiziga kuyov boshliqqa kir mashina olib berdi. Alloh rozi bo'lsin kuyov balamdan. Qizimni mehnatini yengil qildi. Qizimni mashaqqatini ko'taribdi. Bu nima? Bu qanaqa o'lchov? Birodarlar, adolat nima edi? Adolat sizga qanaqa muomala qilishlarini xohlasangiz, siz ham shunaqa muomala qiling. Chunki birodarlar, uyimizdagi kelinlar ham kimlardadir aziz, mo'tabar farzandi. Sizni qo'lingizga berib qo'ygan bo'lsa, o'g'il bola xor qil, tepala, ustidan masxara qil deb bergan emas. Bu kelinlar sizlarning yelkalarga o'g'il bolalar Alloh taolaning qo'ygan omonati. Qiyomatda hisob-kitob qilinasizlar. Birodarlar, kelin qulmas. Kelin sizning qo'lingizdagi omonat. Qaynonalarga aytadigan gapimiz, sizni qizingizga qanaqa muomala qilishini xohlaysiz, xudo taraf. Siz ham kelinga shunaqa muomala qiling. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.